Darslarimiz nimani? Shundoq olib kelaveraman. Darslarimiz davom etyapti. Mana, причёска, makiyajlarni tugatdik. Qizlar, dars yoqdimi? Juda super. Deganimizdan afsusda emasmiz. Pastga qil. Qovoqli ko'z edilar. Sochlari ham unaqa ko'p emas edi. Biz без валик причёска qilishni ko'rsatib berdim. Mana. Hop-de. Qarajon. Mana, darslarimizni, 5 kunlik kursimizni, xudo xohlasa, birinchi kunini tugatdik.